Hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli ota-onalar, bugungi to'yxonamizni unutilmas baxt oqshomini qutlab kelgan yurtimizni eng aziz va samimiy insonlari. Demakki biz muhtasham to'yxonamiz tomonga bugungi oqshomni qiroli hamda qirolichasi bo'lgan Akmalbek do'stimiz, Ozodaxon singlimizni hurmat bilan to'yxonamizga bugun taklif etmoqchimiz. Demak, o'rnimizdan turib ularga bo'lgan bugungi qaynota qaynonamizga bo'lgan hurmatimiz uchun to'ylar muborak sadolari bilan kelin kelinlarimizni barchamiz to'yxona tomonga taklif qilamiz. Marhamat. Farzandlaringiz ko'p bo'lsin. Allohim halollarcha farzand bersin. Bir chiroyli qarsak chal qo'yinglar kelib yo'llarimiz uchun baxtli bo'lsin va to'ylar bo'lib bo'lsin. Come on.
Muhtasham to'yxonamizda barcha aziz yurtdoshlarimizga bugun to'ylar muborak sadolarini taqdim etgan edi yurtimizni haqiqiy bir fidokori elimizga har doim xizmatda bo'lgan do'stimiz Jalilbek Masharibov qolaversa bugun mahoratli sozandalar ansambli bilan barcha aziz yurtdoshlarimizga assalomu alaykum deymiz. Assalomu alaykum hurmatli mehmonlar, aziz yurtdoshlar, bugungi to'yxonamizda jam bo'lgan yoshlarimizni baxt oqshomini qutlab kelgan davramizni, to'yxonamizni eng aziz va qadrli insonlari bilan Jumaniyozovlar oilasini baxt oqshomida bugun barcha-barchamiz diydor ko'rishganimizdan bag'oyatdan mamnunmiz. Demak, mana shunday kunlarimiz ham qancha yillar davomida kutilgan farzandlarga bugun to'ylar qilinmoqda va farzand to'ylariga eng yaqinlar bugun taklif etilgan. Shu o'rinda albatta bizga bo'lgan e'tibor uchun, bizga bo'lgan ehtirom uchun bugungi bayram, to'y tashkilotchilarimizga biz ham kattagon rahmat deymiz.